Hozir sozini ishlatmaymiz, uni o'rniga chiroyli qomatga ega bo'lamiz. Bu kollagenimizni ichadigan bo'lsangiz, ochlik hissini umuman his qilmaysizlar. Отёк lardan tez qutulasizlar. Oshqozonda og'irlik his qilmaysizlar. Kun davomida energiyaga to'lib yurasizlar. Immunitetim tushib ketmaydimi deb so'raganlar, наоборот, bomba qilib ko'tarasizlar. Endi buni tayyorlash uchun bizga 250 ml suv yoki sut va обязательно шейкер. Kokteylni o'zini ichida qoshig'i bo'ladi, o'sha qoshiqdan bir qoshiq. Endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz. Ushbu kollagenimiz GMOsiz, glyutensiz, shakarsiz, eng asosiysi halol. Bir kunda bir marta bitta ovqatingizni o'rniga ichish tavsiya qilinadi. Bu kollagenimizni xohlanglar мороженое qilib yeyinglar, xohlanglar ichiga chiya solib puding qilib yeyinglar. Bu sizni ijodkorlik mahoratingizga bog'liq. 13 apreldan 3 maygacha ushbu kokteylni kim mandan xarid qiladigan bo'lsa, 266 ming so'mlik beauty kollagen mandan sizlarga sovg'a. Mahsulotlar soni chegaralangan, mahsulotimiz tugashi bilan aksiya ham o'zini kuchini yo'qotadi. Menga подписка bo'lib qo'yishni unutmang. Men bilan sog'lom va go'zal bo'lasiz.